Assalomu alaykum. Men ismim Abdumali. Vivo kompaniyasida ishlayman. Hop, qanaqa telefon ishlatasiz? Meniki Samsung Modeli? G7. Shuni ko'rsating videoga. Mana. Nimaga aynan G7? Bilmadim, shuni berishgan, shuni ishlatyapman. Qachon olgansiz? 2 oy bo'ldi. Necha pulga oldingiz? Olmadim sovg'a. Ha, Hop. Hop, telefonni kim ko'p ishlatadi? O'zingizmi yoki Instagrammi? Instagram. Agar do'stingizga bir kunga telefonni ishlatishga berganda bera olarmidingiz? Ha, bera olaman. Hop, rahmat ajratgan vaqtingiz uchun. Sog' bo'ling aka. Siz ahvolingiz yaxshimi? Telefon ishlatasiz. Men iPhone ishlataman 17. Nima ish qilasiz? Marketologman. Market. Proyektim bor. Bittasi женский ustvosh, ikkinchisi avtoservis. Bundan necha pul daromad olasiz? Bunisi sir. Necha pul olgansiz? Buni Moskvadan 103 ming rublga olganman, dollarga 1200-1100 dollar bo'ladi. O'zimizda necha pul bu iPhone? O'zimizda 1600-1,5 ming dollarda. Azo olgan ekansizda. Pocket swollen, you gotta show me the shit. Better tell you how. Vivo haqida eshitganmisiz? Vivo telefonlar haqida. Eshitganman. Kim ishlatadi sizdan? O'zimni tanishlarimdan Vivo ishlatganlar yo'qman, chunki bilmayman, o'zim yaqinda keldim O'zbekistonga. Siz Rossiyada edingiz. Moskvada edim. Rahmat ajratgan vaqtingiz uchun. Ishlaringizga omad.